Mamnun Rustam. Bu shit upravlение nasos uchun, suv ta'minoti nasosi uchun displeyda 1 2 3 nasos turadi. 1 2 3 yoqib, o'chirib, keyin общий давленияni berib boshqara olamiz. Bular fazalar borligini ko'rsatadigan signalli lampalarimiz. Mana bu emergency stop. Bu avariyniy stop. Mana yesicho bitta bossa stop beradi. Bu tomonga ruchnoy, bu tomonga avtomatik rejimda ishlaydigan knopkasi bu. Bu звуковой signal, ovoz chiqaradigan signal, avariya bo'lsa ovoz chiqaradi. Mana shit upravleniyani ichki ko'rinishi. Bu ma'muli nima? Bular chastotniy. Mana birinchi tok kiradi. Tok qo'yamiz. O'sha nasosda kilovatiga, chastotnilar kilovatiga qarab tok qo'yamiz. Tok keladi, vodga keladi. Keyin voddan bu yoqqa boshqa chastotnilarga tarqab ketgan. Mana 220 liniyalarimizga, PLKlarimizga tarqagan. Mana blok pitani 24 volt chiqarib beradi. PLKmiz, displeyimiz 24 voltda ishlaydi. Mana ikkita signalimiz 24 voltda ishlaydi. Bu qanaqa logikada ishlaydi? Tok keldi, mana tok yoqdik. 3 ta chastotniga tok keladi. 1 2 3. Datchik давление ulashgan bitta teshigimiz qolgan. Datchik давление bosim agar 5 ga qo'yilgan bo'lsa, misol uchun bosim bundoq 4 ga tushsa, chastotniy nasos sekin yoqadi, keyin ishlatadi, keyin qaraydi. Agar bitta nasos o'sha bosimni 5 ga olib chiqishga ulgurayotgan bo'lsa, imkoniyati yetayotgan bo'lsa, o'zini qo'yilgan minutida o'sha joyga olib chiqa olsa, bo'ldi, ishlayveradi. Agar yetmayotgan bo'lsa, uje qanaqadir vaqt o'tib ketdi, haligacha o'sha bosimga chiqmadik. Bu sразу ikkinchi chastotniyni qo'shadi. Orasida vaqt kutadi, o'zining vaqtlari bor. Ikkinchi chastotniyni qo'shadi. Ikkinchi chastotniyni qo'shadi. Ikkaloviligisi masalan bunisi 100%, bunisi 50% da ishlab turib, bosimni ko'tarib berishsa, bosim yetsa, sekin bitta-bitta o'chishadi bular. Uchinchisi rezerv bo'ladi. Ikkitasi, bittasi 10 tonna, 10 tonnadan 20 tonna bo'lsa, deylik, bizda o'zi proyekt 20 tonnaga qo'yamiz, uchinchisini rezerv qo'yamiz har doimda. 20 tonnaga yetgan bo'lsa, bo'ldi, uchinchisi qo'shilmaydi. Keyingi safar bo'lsa, mana bu PLK bunga signal beradi. San deydi, hozir ishlading, keyingi safar yana bosim tushganda ikkinchisi yonadi. Keyin ishlaydi, buni qo'shib oladi. Keyingi safar bosim tushganda uchinchisi yonadi. Shuna hisobiga bular teng ishlaydi. Ishlagan soati bir xillashadi. Shu almashib ishlaydi. Keyin bu yerda ventilator qo'yilgan. Mana bu yerda termometr qo'yilgan. Termometrimizni mana 40 gradusga qo'yamiz. Mana 40 gradusga qo'ydik. Qachon mana shu ichkaridagi temperatura 40 gradus bo'lsa, agar ventilator ishga tushadi, ichkaridan havoni tashqariga chiqarib tashlaydi, aylantirib 40 gradusdan pastga tushiradi. Mana bu birinchi klemnik, mana birinchi chastotniga, ikkinchi chastotniga, uchinchi chastotniga berilgan. Bu datchik давление uchun mana vaqt qoldirilgan. Datchik давлениyadan tagidan olib kirib ulab oladi. Bu shu bosimni ko'rib turish uchun kerak. Chastotnilarimiz uchalovi bir-biriga kaskad ulangan mana. Kaskad, bu ham shu kaskad ulangan. Bular bir-birini ko'rib ishlashi uchun kerak mana. Endi bu yerda mana bu displey orqa tomoni, displeyga mana to'klab berganmiz, olib kelib signallar berib qo'yganmiz. Mana shu displey, hozir yana bitta kabeli bo'ladi buni, mana tagidan bu yoqqacham hozir ulaymiz uni. Bu kabelidan displey pelkadagi ma'lumotni displeyga chiqarib turadi. Shunda nasosni vizualni ko'z bilan ko'rib turamiz. Necha давление uryapti, qanaqa ishlayapti. Keyin chastotnilarimiz nasosni qizishda, suvsiz ishlab qo'yishda, fazalar yo'qolib qolishda, yana har xil muammoli holatlardan himoya qiladi. Nimadir bo'lsa ashibga ketib o'chib qoladi. Bu yerdagi mana bu ovoz signal ovoz beradi. Kelib ko'rsak bo'ladi. Yesicho nimadir bo'lib qolsa, bitta bosib o'chirsak ham bo'ladi mana. O'zi bu nimaga 3 ta chastotniy qo'yilganining sababi, bizda 2 ta chastotniy qo'yib, bitta rabochiy, bitta rezervniy qilib bersak ham bo'lardi. Lekin bizning mijozimiz joyida shunaqa joy ediki, u sanatoriyada. Sanatoriyada bilamiz, har doim ham to'la bo'lmaydi. Qaysidir payt sezon, qaysidir payt ni sezon, pik bor, ni pikoviy moment bor. Ana o'shanda pik bo'lganda ularda расход 20 tonna edi. Biz o'sha расходni ikkita nasosga bo'ldik, 20 tonnani-da 10 tonnadan ikkita nasos qo'ydik. Misol uchun sanatoriyada hozir 500 ta odam bordi, lekin ertalab bomdodga turib namoz o'qiydigani masalan ichida bordir bir 30 ta odam bordir. Ertalabdan turganda 20 tonnali nasos 500 ta odamga mo'ljallangan nasos 30 ta odamga xizmat ko'rsatmaydi-yu. Shuning uchun bitta nasos kichkina chastotniy bilan kichkina kuch bilan yonadi. Keyin sal odam ko'payib 7 da hamma nonushtaga chiqib, hamma qo'l yuvish, cho'milish, suv ishlatishlar boshlanganda
ikkinchi nasos ham ishlaydi. Masalan, kerak bo'lgan, kerak emas bo'lganda bittasi ishlaydi. Yana keyin endi peshinda bir xil yarim odamlar uxlaydi. Yarim odamlar uxlashni yoqtirmaydi. O'sha paytda qo'l yuvib qolishi bor, hojatxonaga kirib qolishi bor. Ana o'shanaqa paytlarda ham bitta nasos ishlaydi, ikkinchisi dam olib turadi. Shunda elektr energiyani juda ham zo'r ekonomiga olib chiqamiz-da biz. Masalan, bitta nasosni 7,5 kilovatga yoqib, bang'alatib ishlatib qo'ydik qayoqda-ku, 2-3 kilovatlikni yoqib 6 kilovat ishlatib qo'ydik qayoqda. Biz klientga 4,5 kilovat energiya ekonom qilib beryapmiz. Bu agar 10 soatga bo'lganda 45 kilovat bir kunda, 45 kilovat bir kunda bo'ladigan bo'lsa, 10 kunda 450 kilovat, bir oyda 1200 kilovat chekka qishloqlarga ham to'kib borsin deb ekonom qilyapmiz mana. Suv nasoslariga, kanalizatsiya nasoslariga, yong'in nasoslariga, keyin kachenniy nasoslariga, kachenniga, shit upravleniyaga kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Keyin servis xizmatlariga ham bizga chiqsanglar bo'ladi. Biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz.